Yarim tayyor sokil mahsulotlarimizdan bitgan 100 kvadratli, salkam 16 kun ichida o'zlaringni ko'z o'nginglarda bitgan xonadonimizni обзор ini qilamiz. Albatta, video oxirida narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Aynan shu 100 kvadratli xonadonimiz 16 kun ichida bitdi. Qilingan ishlarni A nuqtasidan B nuqtasigacha sizlarga hamma detalini tushuntirib bordik. Ko'rdilaring o'zlaring. Ushbu mahsulotimiz agar ustalarimiz o'zlari заготовка qilib, kesib, charxlab kelishganda esa 25 kun, 30 kun ketar edi. Agarda sizda ham shunaqa tezkorlik bilan qilinadigan ishlar bo'lsa, aynan yarim tayyor sokil mahsulotlarni tanlashingizni tavsiya qilamiz. Aynan ushbu sokilimizni yerdan balandligi pluntusi bilan 65 sm. Umumiy ketgan mahsulot esa 82 sm. Agarda sizni ham ko'ksaroyingizni choklari mana shunday ideal bo'lishini xohlasangiz, albatta sizga Benfix granitlarni tavsiya qilamiz. 1 metr ushbu sokilimizni narxi 255 ming so'mdan chiqib, bu yarim tayyor sokil mahsulotlarimiz ustalarimiz kvadrati uchun 200 ming so'mdan haq olishgan. Ushbu xonadonimiz pol qismi O'zbekiston kafelidan qilingan, kvadrati 90 ming so'm atrofida ekan, ustalarimiz esa 100 ming so'mdan har bir kvadrati uchun haq olishgan. Pol kafelimiz 60 ga 60. Mramor granit haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib olmaslik uchun albatta obuna bo'ling.